Yeni bunu hoş mu yaparsın? Yeni sen kan paydı çarptı kutsay. Ya, bana yardım var. Gördün mü?
ikkita askar bor aladir ish yana shu tangajar hajarlar bor ko'ringa o'q bilib ko'rinib turibdi ikkita ala posh askar bor ana shunga qarab qo'llarini ko'tarib Alloh akbarni qo'llarini o'minglar ko'rdinglarmi ikkita askar ikki yoqqa turibdi xo'p sai ko'rdinglarmi ko'rdinglarmi mana sari o'rtaga turgan maqom hazrat ibrohim qalilloh o'rtaga marni o'rtasi yoki sari ko'rdinglarmi ajar rasvata uni askar fano qildi anavani qo'yib berdi ko'rdingmi Thank you.